Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz yana Vulqon UZ dravilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz. Do'stlar, bugun videorolikimizda yangi apparatimizda sinov jarayonini o'tkazmoqchimiz. Toshkent yakalarimiz zakazlarga bilan tayinlandi. 7.5 kilovatli motor bilan jihozlangan, hashang maydalar uchun mo'ljallangan dravilkamiz. Maholaza sinov jarayoni kutilganidek o'tadigan bo'lsa, dravilkani egasiga jo'natib beramiz. Ana bitta somon pressi, somon pressi maydalar sizlarga ko'rsatiladi. Shovqini deyarli yo'q, apparat ishlab turibdi. Lekin ortiqcha shovqin eshitganingiz yo'q, mana eshitilgan do'stingiz ham eshitilgani yo'q. Bemalol telefonda videoga olib gapirib, eshitilib turibdi. Chiqarishlari ham xudo xolosa zo'r. Mana natijani ham ko'rsatib qo'yay mana. Xudo xolosa natijalar ham kutilganidek a'lo darajada. To'xtab qolgan yo'q, tiqilib qolgan yo'q. Tushish tezligi zo'r. Bir me'yorda o'zi maydalar olib tushib ketaveradi. Asosan shovqin yo'q, hech chang deyarli yo'q. Agar aynaqa bunkerga to'g'rilab qo'yadigan bo'lsangiz, u bir gram chang chiqmaydi, xudo xolasa. Ha, ishlayotgan ishchi ham qiynalmaydi. Ortiqcha shovqin, ortiqcha chang so'roni yo'q. Xudo xolasa kutilgandek a'lo darajada natija bo'ldi. Endi zakazga akalarimizga ham ma'qul keladi degan umiddamiz. Mana hozir Toshkent ketyapti, mana katta kuzovini tashlab qo'ydilar. Yo'q, mana bir me'yorda uchib ketyapti. Qo'l bilan ozroq yordam bersangiz ham bo'laveradi, zarar qilmaydi. Lekin natija mana zo'r. Aynan tushyapti, mana. Eng katta setkada, eng yirigida mana shu natija. Xudo xolosa zo'r. Bemalol qo'yga bersa ham bo'ladi. Mana o'zi bir xilda tushib ketaveradi. Bitta press tirib ketaveradi buncha. Ha. Qo'ya, bitta beda press olib ko'rdik. Natija zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Xudo xohlasa natijamiz kutilgandek bo'ldi. Qomadi? Tugadi? Bo'ldi.